Xitoy tajovuzchilari jazo lagerlarida meni yuvish ilib berayotganligini oshkorladi. Erkin Osiyo radiosuning xabarida bildirishicha, Xitoy tajovuzchilarining organ gazeti, xalq gazetining xalqaroliq nashri hisoblangan Yer shari vaqt gazeti 23 iyul kuni Sharq Turkistonda turmlardagi diniy asabiy unsurlar tarbiyalanib ideya jihatdan o'zgartirilmoqda sarhavlik bir parcha maqola e'lon qilingan. Xabarda Sharq Turkistondagi turmlarga qamalgan diniy zotlar va diniy asabiy kuch degan gumon bilan tutqun qilingan mahbuslarga Minguyush leksiyasi so'zlayotgan Sharq Turkistondagi ijtimoiy fanlar akademiyasi Din tadqiqot institutining tadqiqotchisi Ma Pinyanning so'zlari naql keltirilib, atalmış diniy oshqullarning ideya jihatdan o'zgartilayotganligi ilgari surilgan. Xitoy tajovuzchilari hozirga qadar Sharq Turkistondagi yig'ilish lagerlari va bu lagerlarda qamalib yotgan 1 milliondan ortiq Uyg'ur va boshqa yerlik millat tutqunlari haqida hech qanday uchur bermagan edi. Hatto Sharq Turkistonda tarbiyalash markazi nomidagi yig'ilish lagerlarining mavjud ekanligini izchil holda inkor qilib keldi. Mana shundaq bir sharoitda Xitoy o'zi tarqatgan mazkur xabardagi bir qism uchurlar Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan darajadan tashqari ta'qiblarining ichki yuzini yanada oshkorlab ko'rsatmoqda. Mazkur xabarda yana Mapinyanning so'zlaridan naql keltirilib, Xitoy tajovuzchilari turmlardagi diniy asabiy unsurlarni ideya jihatdan o'zgartishda texim yaxshi unum beradigan usullarni izlayotganligi. Chunki diniy asabiy unsurlar o'z ideyalarini turmlardimi davomli tarqatayotganligi tilga olingan. Күзәтчеләр Xitoy tajovuzchilari mayli turmlar haqida bo'lsin yoki yig'ilish lagerlari to'g'riliq bo'lsin, har qanday bir uchurni tashqi dunyodan maxfiy tutayotgan bir sharoitda mazkur xabardagi bir qism bayonlar qamoqdagi tutqunlarning meni yuvish tarbiyasiga qatnashtirayotganligini ko'rsatib berdi deb qarmoqda.